Ketti bu. Ketti güzelim. Ketti ketti. Bastım bu. Hani azizler, kadirdonlar. Humor restoraniga marhamat qiling. Chotki ve yana chotki. Hammasi chotki bo'ladi. Assalomu alaykum. Qoraqalpog'ning milliy taomi beshbarmoq. Biz yana tilda kurtuk deymiz buni. Juda ham zo'r. Yilik kurtuk, yilik, yilik. Gazini bosing, podpishchilar. Humor restoraniga omad tilaymiz. Aslan Humo restoraniga barchangizni taklif qilamiz. Mana chiroyli taomlarimiz va chiroyli kolleksiya mana yangi ochilgan ekan. Taklif qilamiz Berni tumanida tashkil topgan. Juda ham zo'r. Bay bay bay. Albatta restoran chunki zo'r mana besh barmoqlar. Hammaga omad. Taklif qilamiz. Gazini bosing.